Kunduz emas, masxarabozman, hazil men uchun bari. Yolg'iz qolib o'zimdan nafratlanaman tunlari. Yoshligim o'tyapti deb boraman kundan kun qarib. Chekish o'ldiradi, lekin menga bu tutun zarar. Bu shaharim qotil, orzularimni o'ldirmoqchi. Miyamni bo'sh qilib, bosh qozonimni to'ldirmoqchi. To'rt tarafing qibla, lekin uchta yildiz soqchi. Hamma ishongani ertaga, a ertaga aldoqchi. Bilmayman, nima kutadi oldinda, to'rtta devor yoki koshonalar oltindan. Vijdon bilanmi yo to'la hamyon bilanmi, biror narsa deb bo'lmaydi oldindan. Qo'rqasan odam, qo'rqasan odam. Aytchi, sen qachon to'yasan odam? Biror narsa deb bo'lmaydi oldindan. Nega o'zingni xudo ko'rasan odam? Qo'rqasan odam, qo'rqasan odam.